Hurmatli muxlislarimizga, hurmatli brend hamkorlarimizga, kayfiyatingiz yaxshi deb o'ylaymiz. Biz bugungi uchrashuvni boshlaymiz. Muvaffaqiyat rejasining asosida daromad qilish mavzusi bo'ladi bizda. Keling, aynan shu trening bizga nimaga kerak? Nimaga shu treningga biz hozir katta e'tibor qilamiz? Va shu treningda, shu webinarda nimaga bizga, nimalarga qarashimiz kerak va shu birinchi mana slaydda ko'rayotganingizdek, muvaffaqiyat rejasi nimaligini, shu bilmaganlar, oxirgacha tushunmaganlar muvaffaqiyat rejasini asosida qanday biznes qurish kerakligini gaplashib o'tamiz. Brand hamkorlik kompaniyaga qo'shilgandan so'ng birinchi ular menimcha birinchilardan uchrayotgan narsalari shu muvaffaqiyat rejasi. Muvaffaqiyat rejasi hamma yoqda grafik ham bor, o'sha muvaffaqiyat rejasining zinapoyasi ham bor. Juda ham ko'p o'tdi, sonli juda ham ko'p unvonlar, darajalar. Shu narsa nimaga kerak? Nimaga bunga e'tibor qilish kerak? Nimaga hamma narsa muvaffaqiyat rejasidan boshlanadi? Mana aynan shu narsani biz bugun xudo xolisa 1 soat ichida gaplashib o'tamiz. Muvaffaqiyat rejasidan tashqari, yana bir bor narsani aytib boshlan. Muvaffaqiyat rejasidan tashqari kompaniyani o'zini juda ham go'zal, chiroyli yo'nalishi bor. Bu kosmetika. Albatta biz kosmetikani ostida pul qilamiz. Bu kompaniyada daromadimizni, bizani vaqtimizni o'tkazishimizni va guruhlarni qurishimizni, tuzilmalarni va strukturalarni qurishimizni shu nimani ostida, bu kosmetikani ostida va Shvetsiyani o'zini go'zallikka qarashi juda ham katta o'zini nima desa bo'ladi, hayot tarzi bor. To'g'ri, ular kosmetikaga aynan shu go'zallikka o'zini tomonidan qarashadi va shu sababli bu mahsulotlar 50 yildan oshu tarixi bor. Shu sababli bizning dunyoda eng mashhur o'zimizning laboratoriyada ishlaydigan professorlarimiz bor va shu sababli bu mahsulotlar butun dunyo bo'yicha ancha aholini qoplab, ancha brand hamkorlarni sonini qoplab, bu kompaniya bizga mana O'zbekistonga kirib keldi. Shuning uchun keling, mana muvaffaqiyat rejasi to'g'risida biz endi batafsilroq gaplashamiz. Aynan nimaga shu muvaffaqiyat rejasini biz tushunishimiz kerak? Qanaqa uni darajalari, unvonlari bor va muvaffaqiyat rejasining asosida biz qanchalik uzoqqa keta olamiz? Mana bu bir tomonlama sodda, lekin birinchi marta ko'rayotganlarga albatta bu sal qiyinroq jadval bo'lishi mumkin. Lekin bu jadvalda sizning menimcha hamma orzularingiz, hamma sizning kelajak natijalaringiz bu siz uchun tayyor, nima desa bo'ladi, kelajakka qarab qaysi unvonga borsangiz, qaysi unvonga chiqsangiz, darajaga chiqsangiz, o'sha darajada qanaqa daromad ola olasiz va qanaqa, misol uchun, natijalarni qilish uchun qanaqa nima narsalar qilishingiz kerak, qanaqa shartlarni bajarishingiz kerak. Misol uchun, bu jadvalda biz mana 8-ta 9-ta ustundan iborat bo'lgan ma'lumotlarga ega bo'lgan ustunlarni ko'rsak bo'ladi. Bu ustun unvoningizlar 3% dan boshlab 6% gacha brand hamkorlar, menejerlarni qatori 9 dan 18% gacha bizani shu 8 marta tasdiqlaydigan katta menejerimiz holati va u yerda uje komandalar boshlanyapti. Direktor komanda, olmos komanda, ijro komanda va prezident komandalari. Shu 8-ta qatordan deylik, iborat bo'lgan sizlarning hayotingiz, kelajak hayotingiz va shu misol uchun 3%li brend hamkorimizni 3%ga chiqish uchun shaxsiy 150 ballni qilsa, albatta 3%ga chiqib 150 balldan iborat bo'lgan uje ularni o'zlarini shaxsiy ballari bo'ladi, o'zlarini shaxsiy kichkina bir jamoalari bo'ladi. Agar ular 6%ga chiqsa, samosaba ular 150 balli, o'sha 150 balli qilib jamoalar bilan birga guruh bonusga tegishli bo'lgan ballarni qilib uje 6%ga chiqadi va hokazo. Shu aynan shu shaxsiy ball necha foizda, necha qaysi unvonda kerakligini bu yerda yozilgan. To'g'ri, top prezidentgacha 200 ball o'zi shaxsiy qilish kerak. Va nimadan iborat bo'ladi ularning bonuslari? Birinchisi bu
Cashback'ları standart ülkede 10% bo'ladi. Hammasi de. Cashback bu fikserini bitti. Za fikserini foiz bo'ladi. 10% ulanı şahsi, aynı şahsi malumotlarını aylanmasıdan. To'y tovar oborotdan. Va bu yerda uje şahsi guruhda bo'lgan MGV, to'y minimalni garantiyani o'tkazda o'sha hamkorlarda, brand hamkorlarda, menejerlarda, katta menejerlarda bu narsa bo'lmaydi, chunki ularda direktorskiy bonus bo'lmaydi. Shuning uchun ularga, misol uchun, shaxsiy guruhda biriktirilgan qanaqadir o'zini plani yo'q. I shaxsiy guruh uchun bo'lgan bonus ballarining talablari ham yo'q. To'y ular faqat shaxsiy o'zini guruhlarini rivojlantirish kerak. Va bu yerda direktordan boshlaydigan bo'lsak, mana 7,5 ball direktor bo'lish uchun, bu katta menejer holatiga 8 marta chiqish uchun 7,5 ball qilish kerak. O'shanda direktor unvoniga chiqasiz. Yokida mana sizda mana drop turibdi 3000. 3000 degani bu direktorni tagida yana bitta direktor ajralsa, o'shanda 3000 shaxsiy guruhlarda qilish kerak. Demak, starshi menejer, katta menejer holatini 22% 8 marta tasdiqlashi ikkita yo'li bor. Direktorga chiqish uchun 7,5 ball yoki bitta direktor ajratib 3000 ball personalkada bo'lish kerak. Bu shartlar. I uje bu yog'iga katta direktorga faqat 7,5 ball qilishlari kerak va 6 direktordan pasi uje 7,5 bu yerda standartni personalkada bo'lish kerak. Nima uchun? Direktorskiy, 6 direktor, olmos direktor va hokazo bonuslarni olish uchun uje sizning lavozimingizga qarab. I tak dalej bu yerda uje qolgan ustunalarni ham uje tanishtirib chiqsa bo'ladi. Bu yerda qaysi kriteriya qaysi pog'onaga tegishli va oxirgi bizani aynı oxirgi bizani qiziqtirayotgan ustunda bir martalik to'lov. Bu bizani premiyamizni nimadan iboratligini ko'rsangiz bo'ladi. Bu jadval juda ham tushunarli, juda ham kerakli. Sizni birinchi o'sha odamlar bilan tanishtirayotgan, o'zingizni tanishtirayotganingizda, kompaniyani odamlar bilan tanishtirayotganingizda shu jadvalda ular nima, qanaqa nimalar qilish kerak, qanaqa daromadga, qanaqa bir martalik to'lov so'mda olishini ko'rsatishingiz mumkin. Va qanday qilib daromadni boshqarish mumkin? Misol uchun, daromad misol uchun 100 ming so'm ham daromad, 1 million ham daromad, lekin uni boshqarish bilish kerak. Chunki Oriflame biznes bu qolgan bizneslarga o'xshab sonlarni biznesi. Biz sonlar raqamlar bilan ishlashni bilishimiz kerak. Juda ham shart, juda ham kerak. Agar biz bitta joyda to'xtab qolib, o'sishni xohlasak, agar biznesimizden rivojlanib, o'zimizdan rivojlanamiz desek, albatta daromadni boshqarishimiz kerak. Boshqarish uchun hammanglar juda ham yaxshi bilasizlar, uchta bizani asosiy kriteriyalarimiz bor. Bu rekrutlash, bu faollikni qo'llab-quvvatlash i liderlarni rivojlantirish. Va podrobno shu batafsil har bir bo'limni ko'rib chiqamiz. Rekrutlash bu bizning qonimizni, to'g'ri, qonimizni qanchalik yaxshi aylansa, qanchalik almashib tursa, qanchalik sifatli bo'lsa, shunchalik bizani sog'lig'imiz ham yaxshi bo'ladi. Sog'lig'imiz yaxshi bo'lishi uchun bizni strukturamizda sog'lom bo'lishi uchun rekrutlarni doim qilib turishimiz kerak. O'sha kompaniya taklif qilayotgan kuniga 10 ta qo'ng'iroqlar, muvaffaqiyatli startni, muvaffaqiyatli startlarni, o'sha treninglarni hammasini, bizni uspeshni start treninglarni bizni o'zini grafikada segmentlarga bo'lib, kim mahsulot uchun kelgan, kim biznes uchun kelgan va sayohatlar uchun kelgan o'shalarni odamlarni segmentlab bo'lib, ularga treninglarni, obucheniyalarni o'tkazib, kompaniyadan bor ma'lumotlar bilan ularga bo'lishib, ularni kompaniyaga qiziqtirishimiz kerak. Shu orqali biz odamlarni rekrutlashimiz kerak. Albatta, u rekrutlar sizga yozdirib, уже стартовый программа, boshlanish programmani boshlab, ushbu kompaniyaga qo'shilgandan keyin ular kompaniyaga qanaqadir kompaniyadan tushunchalari bor. Ularni qo'llab-quvvatlash kerak. To'g'ri, faollik bo'lish kerak. Jamoangizga misol uchun 10 ta odam olib kelgan bo'lsangiz, 10 ta odamdan bizga taklif qilayotganimiz shu kamida 7 tasi keyin katalogda sizda faol bo'lish kerak. Demak, o'sha 10 ta odamingizdan 7 tasi faol bo'lish uchun biz ularni nima orqali qo'llab-quvvatlashimiz kerak? O'sha aytganimdek, kompaniyani har xil treninglari, vebinarlari, aksiyalari, albatta mahsulotga tegishli aksiyalar va har xil qiziqtiradigan tadbirlar bo'lishi kerak. 70% Shunga o'shaning uchun bu juda ham ikkinchi etap, juda ham важный narsa, juda ham важный narsa faollikni va mahsulotlarning aylanishini qo'llab-quvvatlab turishimiz kerak. I oxirgisi albatta liderlarni rivojlantirishimiz kerak. To'g'ri, biz odam olib keldik,
ular startup programı qo'shildi. Kompaniyada uje qanaqadir misol uchun tushunchalari bor, mahsulotga emas, biznesga kelishgan. Ularga biz hamma ma'lumotni berdik. Ular ma'lumotga ega bo'lib aynı şu kere narsani bizde vaqtida olishdi. No ularni biz lider qilmoqchimiz. Chunki biz ham bitta joyda boshida aytganimdek muvaffaqiyat rejasini asosida biz o'smoqchimiz. Shuning uchun ularga nima qilishimiz kerak? Bizani sponsorimiz ham o'rgatgan narsani duplikatsiya qilishimiz kerak. Hozirgi zamonaviy asbob-uskunalarni ishlatib ularni boshqa mamlakat webinar xonalariga taklif qilishimiz kerak yoki ijtimoiy tarmoqlarda ularni rivojlantirib, rivojlantirishga yordam berib, ulardan lider qilishimiz kerak. O'shanda biz doğru bizani o'zimizni natijamizga yetib kelamiz. Va mana hozirgi gapirib o'tgan bizani 70% faollik ham bor va rekordlasham 15% dan iborat bo'lgan biznes ko'rsatkichlarimiz bor. Bu yerda konversiya ham bor 60%, uni ham alohida gaplashib o'tamiz. Mana shu 3 ta, aynan mana shu 15 va 70 ga bo'lgan 2 ta bizani biznes ko'rsatkichlarimizdan biz bajarib turishimiz kerak. Sababi mana shu ikkita biznes ko'rsatkichlarimizni mana shu minimal darajada bajarsak, kompaniya kafolat beradi. Shu 1 yil ichida ro'yxatdan o'tgandan so'ng mana shu biznes ko'rsatkichlariga rioya qilib tursa, maslahatchi brend hamkorimiz 1 yil ichida kamida bitta pog'ona yopiladi, bitta unvonga chiqishadi. Bu direktor yoki undan baland komandaga ham o'tishi mumkin va ularni komandalari sog'lom bo'lishi kafolatlanadi. Shuning uchun mana shu narsalarni ko'rishimiz kerak. 60% konversiya bu juda ham тоже bizga muhim biznes ko'rsatkich. Bunga ham qarash kerak. Konversiya protsessi bu yangi odamlar kelgandan keyin ular rekrutlarni soniga o'tgandan so'ng konversiya deyiladi. To'g'ris, rekrutlarni starterlarni rekrutlar qatoriga o'tishi bu konversiya. Bu ham protsess 60% darajada bo'lishi kerak. Shuning uchun bu narsani sizlar informatsion listoklarda ham ko'rsanglar bo'ladi va kompaniya tomonidan ham xodimlar tomonidan kelayotgan ma'lumotlarga ega bo'lganingizda shu pokazatellarni ko'rsangiz bo'ladi. Endi mana bu yerda biz nimani ko'rib chiqamiz. Bu yerda hozir sonligi tegishli aynı shu pul tarzida, mukofotlar tarzida, premiyalar tarzida bizani kompaniyaga kelganimizdan keyin daromadimiz nimadan iborat? Birinchisi, mana ko'rayotganingizdek saytda bu cashback bonusi va mahsulotlarni chegirmasi. To'g'ri, mahsulotni chegirma olasiz va cashback fiksirma 10%. Keyingisi shaxsiy guruh aylanmasidan guruh bonuslaringiz. Komanda qurganingizdan keyin siz birinchi darajada bo'lgan odamlaringizdan, brand hamkorlaridan siz daromad olasiz. Va keyingisi uchinchisi bu bonus. Bonuslar, bu boshqa bonuslar, bu direktor oltin, olmos va boshqa hokazo bo'lgan bonuslarimizni o'sha komandalari sizdagi katta lider bo'lib rivojlanib, ular o'sha katta unvonlarga chiqqandan keyin ularga ulardan siz qaysi unvonda bo'lganingizdan qat'iy nazar o'sha unvonni bonusini olasiz. Direktor bo'lsa direktorski, oltin direktorga bo'lgan bo'lsa oltin mana direktor bonusini olasiz. Buni ham hozir biz gaplashib o'tamiz. Oxirgisi bir martalik mukofotlar. O'sha birinchi slaydimizda ko'rganimizdek 10 milliondan boshlab 1 milliard so'mgacha ham juda ham katta summa. Buni ham summani aytish ham juda ham oson emas. 1 milliard summa so'mgacha bo'lgan premiyalarni olishimiz mumkin. Bu premiyalarni ham biz ham juda ham tez-tez olib turamiz. Har qatorda biz tabriklaymiz juda ham ko'p nafar odamlarni. Shuning uchun bu hamma narsa real. Shu 4 ta narsa bizaga juda ham katta rol o'ynaydi shu kompaniya kelgandan keyin. Biz shu aynan 4 ta narsaga qaraymiz. Endi keling cashback bonusi va mahsulot chegirmasini nimaligini ko'raylik. Cashback bonusi fiksirini 10% bo'ladi. Shu o'zingizni mahsulotlarni aylanmasidan, shaxsiy mahsulotlar aylanmasidan, ayni sotuvlar hajmidan, katalog narxidan biz 10% cashback olamiz. Misol uchun biz ro'yxatdan o'tganimizdan so'ng biz qaysidir mahsulotni 10% skidka bilan, chegirma bilan olamiz. Cashback o'sha sistemadagi shaxsiy kabinetingizdagi summadan emas, katalog narxidan 10% beriladi. Misol uchun biz 1 millionga qaysidir navoiychi to'plamini komplektini olamiz. Narx agar 1 million katalogda yozilgan bo'lsa, sistemaga kirganingizdan keyin 10% chegirmaga ega bo'lganingizdan keyin 900 mingga oladigan bo'lsangiz, siz 10% 900 mingdan emas, katalog narxidan olasiz. Bu farq nimaga bunaqa alohida tushuntiraman, chunki cashback bu atigi bitta bonus katalog narxidan olinadigan. Chunki qolgan hamma bizani bonuslarimizni, guruh bonuslar ham, shaxsiy guruh shaxsiy bonuslarimizni ham mana 3 dan 22% gacha bo'lgan mahsuloti chegirmasidan biz sistemadagi ko'rayotgan
biz skidka bilan olinayotgan уже narxida hisoblaymiz. То есть guruh bonus sizning sistemangizdagidan olasiz va mahsulot chegirmasini ham albatta siz unvonga qarab shu qaysi darajada darajaga qarab siz 22 darajada yoki 18 darajada bo'lsangiz, 18% da bo'lsangiz, o'sha foizni siz ayni o'zingizning sistemada mahsulot olgan sistemada narxidan olasiz. Va albatta katalog narxi narxidan chegirma bu 10% shu bizani darhol foydamiz. Ro'yxatdan o'tganingizdan keyin bu distributor narxidan katalog narxidan farq bo'lgan 10%. Endi formulani asosida bu narsani ham ko'rsak bo'ladi. Bizi mana ko'plar hozir bir bonus balli summasini ko'p chiqarish olmaydi. Buni hozir alohida gapirib o'tamiz. Bir bonus ball bizda 8-katalogdan 6240 so'm bo'ldi. Bir bonus ballimizni bu bizga nimaga kerak bo'ladi? Agar bu o'rtacha ball, nimaga o'rtacha deymiz? Chunki siz shaxsiy guruhingiz bilan, misol uchun 40 millionga mahsulotdan aylanmasini qildingiz, tabarabarot qildingiz. Guruhingiz bilan 40 millionga mahsulot oldingiz jami. Lekin bu 40 millionni agar 6240 ga bo'lsangiz, sizni balingiz kelib chiqadi. Balingiz именно sizning strukturangizga kelib chiqadi. Agar siz misol uchun 7,5 ming ballni 6240 ga ko'paytirsangiz, plus minus 45 million so'm chiqadi. Lekin bu degani siz 45 million so'm guruhingiz bilan qilasiz emas. Bu средний. Siz uchun hisob kitob qilish uchun, yangi kelgan odamlarni taklif qilish uchun, ularni qiziqtirish uchun, daromadni qanaqa olish uchun, ularga tushuntirish uchun bo'ladi bu. Bu именно bitta средний 6240 so'm ega bo'lgan bonus ball. O'zingizning tovar оборотingizdan, o'zingizning ma'lumot mahsulotlarni aylanmasidan qaraganda siz aynan mana shu mahsulotlar aylanmasiga bo'lishingiz kerak. Shuni ham bir to'g'ri tushunish kerak. Va mana bizda ko'rinayotgandek SH bu sotish hajmi, DN bilan kan bu distributor va kataloglarning narxi. Demak, biz distributor narxini qanaqa chiqaramiz? Formulasi bu sotish hajmi sizlarning tovar оборотingizni plus 15% qo'shimcha qiymat solig'ini qo'shamiz. Bu NDS nalog na dobavochnoy stoimosti qo'shamiz va uni sizning sotish o'zingiz shaxsiy sotish hajmiga bo'lib 1.15 ga ko'paytirasiz. Mana mana shu formulani agar ko'paytirsangiz, siz distributor narxini barcha mahsulotda distributor narxini chiqara olasiz. Keyingisi bizda katalog narxini qanaqa chiqaramiz? Albatta bu protsess obratni bo'ldi, faqat bo'ldi distributor narxiga biz 11.11 formula bo'yicha mana mana shu fiksirovaniy 11.11 foizini qo'shasiz. O'shanda siz naqora katalog narxini distributorskiy narxiga qo'shib katalog narxini chiqara olasiz. Va distributorskiy narx bu katalog narxidan 10% ajratilgan, sotish hajmlaringiz bu distributor narxidan 15% shu QQS ayirsak va bonus ballimizni bu sotish hajmingizni 6240 ga bo'lsangiz, o'shanda sizda guruh bonusingiz kelib chiqadi. Endi mana masalan 150 bonus ballingizni razbor qilamiz. 150 bonus ballingiz agar biz o'sha 6240 standart sxema bo'yicha hisoblaydigan bo'lsak 1 million 76 ming so'm 400 so'm bo'ladi. Bu distributor narxi. Katalog narxidan chegirma mana mana shu summadan siz уже darhol foydangiz 119588. Sistema avtomatik tarzda sizga уже 1 million 76 ming 400 so'm chegirma beryapti. Bu degani 119 ming siz ekonom qilib oldingiz. Ikkinchisi cashback sizga tushadi. Xuddi shu summa. Chunki 1 million 76 ga 400 ming so'mga biz 11% qo'shadigan bo'lsak, bu ayni shu bizani katalog narxidan bo'yotgan 10%imizga to'g'ri kelayotgan 119588 uje bizani birinchi daromadimiz. Birinchi uje qo'limizga oladigan o'sha mahsulotlarni orqali chiqaradigan bizani birinchi daromadimiz bo'ladi. Va mahsulot chegirmasi o'zingizning shaxsiy mahsulotlaringiz aylanmasidan oladigan foizingizga qarab 150 ball bo'ldi bo'lgani uchun biz 3% dan ayiramiz. Shu 1 million 76 ming so'm 1 million 76 400 ming 400 ming so'mdan oladigan 400 so'mdan oladigan biz 3% ayirsak shu 1 milliondan 3%imiz 32 ming so'm bo'ladi. To'g'ri 32 ming so'mga 119 ming qo'shadigan bo'lsak, nari beri bu 271 ming so'm chiqyapti. Sizni darhol mahsulotingizni olganingizdan keyin 150 ballga qilgan buyurtmangizdan sizga kelayotgan daromad. Bu faqat sizni shaxsiy qilgan harakatlaringizdan. Va mana misol uchun ro'yxatdan o'tgan xaridor uchun chegirmani oling deb bizga bu yerda e'lon qilishdi. Bu yerda ayni Navage Ultimate Lift'ni bitta kremani asosida qancha daromad kelyapti bizga jami i bitta nabordan to'plamdan qancha kelyapti. To есть terni parvarish qilish vositasini sotib olganingizdan siz chegirmani 283 125 so'mga ega bo'lasiz. Chegirmangiz. Va bitta kremdan 37190 so'm. Bu ham bir qanaqadir misol.
Endi keling shaxsiy guruhning aylanishiga o'tamiz. Bu shaxsiy guruhini aylanishda qanaqa bonus, aynan shu biz o'rganib qolgan guruh bonusini qanaqa biz olamiz. Mana misolimizda ko'rayotganimizdek, bu yerda 22% li starshi menejerimiz, katta menejerimiz, ularni 3 ta qo'llari bor. Mana tepadagi birinchi darajalarda 18% lari bor. Keyin ularni bitta odamdan iborat bo'lgan birinchi darajalarda 6% li brend hamkorlar bor va keyingi mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yerda rangi ham sal boshqacha, olov rangda bizga berilgan 22% li ajralgan, diqqat ajralgan direktorlar bor. To'g'ri bular уже direktor emas, balki starshi menejerdir, bu ajralgan guruh. To'g'ri 22% ga qachon guruh chiqsa, o'sha ajraladi. Shuning uchun bularni birinchi darajalarda 2 ta odam, birinchi qo'llarda 18% dan iborat bo'lgan 4 ta ularni hamkorlari bor, to'g'ri 4 ta odamda bo'lgan vetka va misol uchun 6% li bitta yana hamkorlar bor. Bu yerda 4 ta emas, birinchisida uzr 6 ta, 5 ta ekan. 5 ta odamdan iborat birinchi darajada, ikkinchisida bitta odamdan iborat bo'lgan shaxsiy guruhlar. To'g'ri, shaxsiy guruh bu sizning strukturingizda birinchi darajangizdan boshlab 18% gacha bo'lgan odamlardan 0% dan 18% gacha bo'lgan odamlardan boshlab to o'sha tugamaguncha 1000 ta, 2000 ta, 3000 ta odam bo'lishi mumkin. Ular 22% ga chiqmagan bo'lsa, hammasi shaxsiy guruhingiz bo'ladi. Agar ular 22% ga bir marta chiqib 22% katta menejer holatini 8 marta tasdiqlagan bo'lishsa, ular ajralishadi. Ajralgan degani, bular o'sha sizning shaxsiy guruhingizga kirilmaydi. Siz ulardan guruh bonus olmaysiz, siz ulardan boshqa narsa, boshqa bonus olasiz. Buni hozir keyingi slaydlarimizda ko'ramiz. Endi mana mana bitta foiz darajasi farqi. Endi bizda ruschada o'rganib qoldik, uchun atrif deyishi. Mana hammamiz atrif degan narsani ishlatamiz. Atrif degani bu ajralish. To'g'ri, bizda 22% bo'lib tursa, tegimizda 22% li skvaznoy odam bo'lishi kerak emas. Yoki biz 18% li 18% bo'lsak, tegimizda 18% bo'lishi kerak emas. 15% bo'lsa, 15% bo'lishi kerak emas. Biz tegimizdagi strukturamizdan birinchi darajadagi o'zimizdan hamkorlarimizdan biz 1% ga, bu degan 3% ga, biz hozir 3% qo'shiladi. Hamma darajaga o'sha 3% dan biz ajralib turishimiz kerak. Demak, mana mana shu yerda biz tegimizda 8 ta har xil darajani ko'ramiz, 0 darajadan boshlab 22 darajagacha. O'shanga siz agar 22% da starshi menejer, katta menejer holatida bo'lib turib, misol uchun 40 millionga tovar oborot qilgan bo'lsangiz, o'sha tovar oborotingiz misol uchun 150 balini yoki misol uchun 1000 balini 3% li odam qilib berdi. 1000 balimiz misol uchun 449 balini 3% li odam sizga qilib berdi. 449 balni siz agar o'sha taxminan 6240 ga ko'paytirsangiz, sizda qaysidir hajm chiqadi, именно sotuvlarning hajmi chiqadi. Sotuvlarning hajmidan siz 19% olasiz. To'g'ri, 22% dan siz 3% tegizdagi birinchi qo'lingizda, birinchi darajangizda bo'lgan 3% dan ayirganingizda 19% chiqadi. 19% ga siz o'zingizni birinchi qo'lingizda 3% bo'lgan odamingizni 19% chegirmasiga ega bo'lasiz. I mana shunaqa qo'lingizda qancha odam bo'lsa, hamma farqini hisoblab, o'shanda guruh bonusingiz kelib chiqadi. Albatta shu yana qaytaramiz, treningimizni oxirigacha qaytaramiz. Farq bo'lishi kerak. Sizlarda foiz darajasida farq bo'lishi kerak. Hech qachon bitta foizda bo'lmay qolinglar. Agar taxminan uni bo'lishini ham ko'rib qolsanglar, albatta o'sha foizdan qochish kerak. Sizlar bitta yana yaqinroq, agar yaqinlashayotgan bo'lsa, keyingi darajaga, sizlar o'sha darajaga chiqishingiz shart. Chunki siz guruh bonusiz qolib ketasiz. Va mana biz 19, 16, 13, 17, 4, 0% o'sha 22 dan boshlab 4%gacha oladigan chegirmamiz. Sizning birinchi darajangizda bo'lgan odamlarning darajasiga qarab bir bonus balli qiymati 6240, o'sha aytganimizdek bu o'rtacha qiymat. Bu qiymatga siz приблизительно hisob kitob qilishingiz uchun berilgan, aynan o'zingiz shaxsiy guruhingizda bo'lgan mahsulotlar aylanmasiga va mahsulotlar turiga qarab chiqarishingiz kerak. Chunki agar sizda 40 milliondan o'sha plus minus 40-45 million bu starshi menejer, katta menejer holatini tovarlarni aylanmasi, 45 milliondan agar hamma aksessuardan iborat bo'lsa, misol uchun redki bo'ladi, no shunaqa bo'lib qoldi. Ularni bonus balli bo'lmaydi. To'g'ri, bonus balli ulardan ola olmaysiz. O'shaning uchun siz 6240 emas, bu qiymat, bu именно standart pas-pasroq bo'ladi. Ancha pas bo'ladi. Shuning uchun siz o'zingizni mahsulotning aylanmasidan qarashingiz kerak. Qanchalik sizda assortiment bor. To'g'ri, mahsulotlar i misol uchun qanaqadir boshqa narsalar, sumka misol uchun yoki boshqa narsalar.
Bitta narsa muhim, mana bu narsa ko'plarga balki yengilidir. Bu narsaga ham juda katta e'tibor qilish kerak. O'sha 45 million keling mana misol qilib biz o'zi standart oldik. 45 million 22% starshi menejer, katta menejer 45 millionga ularni tovar aylanmasi bor. Mana mana shu 45 milliondan agar 50% 45 milliondan guruh bonus misol uchun hammaga 12 million berildi. Tasavvur qilamiz. 40 million 45 million bu 45 millionga tovar avorat bo'ldi. Ularni lekin bonusi hammaga bo'linadigan 12 million. Mana mana shu 12 milliondan katta menejerga, liderga guruh bonuslarining strukturasidan tushadigan agar bonuslar 50% dan kam bo'lsa, mana mana shu 12 milliondan yarimi 6 million bo'lmasa, agar liderni shaxsiy o'zining guruh bonusi, unda struktura noto'g'ri qurilgan hisoblanadi. Endi noto'g'ri qurilgan mas'ul, lekin bu strukturani rivojlantirish mumkin kerak. Mana biz mana ko'rayotganimiz chap qo'limizda kenglik yetarli darajada rivojlanmagan. To'g'ri, hamma ketma-ketlikda bir-birining tagida yozdirilgan degani. To'g'ri, o'sha biz chuqurligi faqat rekrutlovamizni kengligi odamimizni kamroq to'sib, ya'ni bitta, ikkita, uchta qo'limizni ochishimiz kerak. Bu birinchisi, ikkinchisi liderga yaqin darajadagi menejerlik ko'payib ketyapti. Boyga aytgan narsam, agar siz 18% bo'lsangiz, sizni ham tegizligi bitta qo'lingiz yoki ikkita qo'lingiz, hozir misolda ham ko'ramiz, 18% ga yaqinlashdi. O'shaning uchun siz bitta qo'lingizda umuman daromad olmayapsiz. O'shanga 50% ga chiqmayapsiz. Va nimaga e'tibor qilish kerak? Nimaga e'tibor qaratish kerak? Bu rekrutlash orqali kenglikni rivojlantirish, ya'ni bitta qo'lni ochish kerak. I shagada, shaga degan bu shaxsiy guruhda yuqori faollikni saqlash. To'g'ri, odamni taklif qilganingizdan tashqari, ularni faoliyatini qo'llab-quvvatlab, ularni faolligini 70% dan baland ushlash kerak. Agar lider endi boshqa tomonim, agar lider o'sha 12 milliondan guruh bonusidan 6 million, 7 million, 8 million misol uchun bonus olgan bo'lsa, bu juda ham yaxshi, to'g'ri, sog'lom qurilgan struktura hisoblanadi. Shunda kichik biz barg rivojlantiradigan narsamizdan nima qila olamiz? Kichik brend hamkorlarini sonlarini ko'payib ketgan. Demak, ularni kattaroq foizlarga chiqarish kerak. To'g'ri, siz 22 bo'lsangiz, tegizda qani 3% bo'lsa, siz guruh bonusidan maksimal darajada guruh bonus olasiz. Lekin sizni bu darajada bu daromadda qolib ketishingiz kerak emas, siz ularni ko'tarishingiz kerak. Bonus sizni guruh bonusingiz kamayib ketadi, pasayib ketadi, no albatta siz pog'onada ham o'sasiz. Ikkinchisi, biznes sheriklarini sadoqatligi kichik. To'g'risi, ular bilan loyalniroq ishlash kerak, ular bilan ko'proq ishlash kerak. Ularni biznes hamkorlar, ulardan sizdagi lider qilish kerak. Ularni shu kompaniyaga biznesni qanaqa qilish, qanaqa narsalarga e'tibor qilish, biznes ko'rsatkichlarini to'g'risida gapirib, ularga mana shu treninglarni, hamma narsani ma'lumot berish kerak. To'g'risi, ularni ko'proq o'qitish kerak. Nimaga e'tibor qaratish kerak bu yerda? Brand hamkorlarni rivojlantirish kerak, yangi menejerlarni ko'paytirish kerak. Endi mana 50% ni 50% qoidasi deylik, shu 50% qoidasini formulasi qanaqa? Sizning guruh bonusingizni o'zingizni shaxsiy hajmi guruhingizga bo'lib, o'zingizni 22%, biz 22% misol qilib oldik, 22% ga ko'paytirganingizda 50% chiqish kerak. Mana mana shu formuladan, mana mana shu trening tugagandan keyin informatsion listoklarni olib, sizni guruh bonus 8-inchi katalog necha pul bo'lganini, uni guruh mahsulotdan aylanishini, shu tovar oborotini bilib, uni 22% ko'paytirganingizda agar 50% dan kamroq chiqsa, demak, qaysidir qo'lingiz rivojlanmagan, qaysidir hamkoringiz sizga yaqinlashyapti. Agar 50% dan baland bo'lsa, siz juda ham yaxshi natijalarni olib borasiz. Mana misol boyga aytganim, mana 57 millionga bu 9170 7 mingdan oshib ketdi. 57 millionga biz guruh shaxsiy hajmini ko'ryapmiz. Ulardan 4 million 560 bu guruh bonus liderniki. Liderni guruh bonusi 4 million 560 57 milliondan. Bu degani hamma guruh, mana mana shu guruh 22% 9170 ball hammasi birgalikda qilgan guruh, ular jami 12 million 588 576 so'm guruh bonus qilishdi. Va mana shuni, mana mana shuni 36% 4 million 560 so'm bo'yapti. To'g'risi, mana ushbu katalogda mana bu ko'rsatilgan o'n tomonda 60 ta odam faol, ishga yo'llash dinamikasi shu ayni qancha odam FMBda bo'lgan, oxirgi 3 ta katalog faol maslahatchilar bazasida bo'lganlar 117 ta odam, rekrutlashchi mana foizi 12% kamroq, faollik ham ko'rasiz 51% kamroq. To'g'risi, biznes ko'rsatkichlar past, lekin ballar katta bo'lganiga nisbatan bu yerda vlugon suchi bularni guruh bonuslar 12 million guruh bonuslardan bular atigi 4 million 560 guruh bonus oldi. 36%. Bu degani ular 6 million olishlari kerak. Aslida agar 15 ga 70 ga rioya qilib, agar
atriflarını, farklarını, derecede farklarını doğru roya kıyanlardı. Ule 1,5 milyonge bu paçtı. Mana 15 faizge daromadlar kotarlardı. Mana bu misolam sizge kak bir naglyadny real misol. İ botta endi hozir biz sekin mana kichkina foizlardan boshlab qaysi hamkor, qaysi pog'onada qanaqa rivojlanishiga qarab biz qanaqa daromadni olishni ko'rib chiqamiz. Mana ko'rayotganingizda chap qo'lda tepada shaxsiy guruhdagi bonus ballar nimadan iborat bo'ladi? 3% bu 150 baldan boshlab 449 gacha, 450 dan baldan boshlab bu 899 gacha 6% va hokazo. Mana misol uchun brand hamkorimiz 6% ularning tagida bir xil 2-3% li hamkor bor. Bu premier nimaga kerak? Misol uchun Nargiza degan mana bizani hamkorimiz bor chap qo'lda. Ularning tagi Shuhrat agar yozilganida ularning daromadlari boshqacha bo'lardi. 37,440 dan balandroq bo'lardi. Lekin 74,880 gacha bormirdi. O'shaning uchun bular ikkita odamlarni o'zini ikkita qo'llariga ochib, o'zi yana uchinchi qo'llari bo'lishi kerak, keyin uni gaplashamiz. O'shaning uchun ikkita qo'llarini ochdilar. 74,880 ming so'mga ega bo'ldilar. Agar ular ketma-ketlikda yozdirganlarida 74,880 bo'lish uchun 3-4 ta odam yozdirishlari kerak edi. Shuning uchun bu yerda kenglikni balansini ko'rsatadi. Bu 6% deb eng kichkina как бы уже struktura qurayotgan kompaniyada уже qanaqa biznes qilishini tushunadigan foizdan boshlaymiz, boshladik. I mana mana bu yerda hozir biz 9% olamiz. Jamoaning mana tepada diqqat o'qinglar, jamoaning balansli qurilishi. To'g'ris, aynan mana shu so'zni ishlatishimiz kerak. Strukturamizni balansi bo'lish kerak. Chuqurlik va kengligini balansi bo'lish kerak. Shu shaxsiy guruhda bularda jami mana 1100 ball ekan. Bu juda ham sog'lom va to'g'ri struktura hisoblanadi. Bu klassik standart struktura desak bo'ladi. Bular 9% ga nima asosida chiqdilar? 1100 ball. To'g'ri, bu 900 balldan baland bo'lgan 1799 gacha qildilar. To'g'ri, mana shu diapazon ichida 9% ga chiqdilar. 3 ta qo'llari bor. Birinchi qo'llarida 400 ball, ikkinchi qo'llarida 300 ball, ikkinchi qo'llarida 200 ball. To'g'ri, mana 3% strukturani to'g'ri sog'lom qildilar va mana men bitta o'ng qo'lda chetda ko'rsangiz, birinchi qo'llarida 200 ball qilgan odamni biz 6240 srednyi hisoblaganimizda 6% ni, to'g'ri 9 o'zini o'zlarini darajalarini liderni 9% darajalaridan tegidi birinchi qo'llarda birinchi odamlardan ayirganimizda 3% lardan 6% bo'ldi. To'g'ri ularni mahsulotdan aylanmasdan biz 6% ga egamiz, 6% chegirmasiga egamiz. 74880 so'm chiqdi. Keyingisi mana nariber 112000, 149000 ama bize 336.000 so'm to'g'ri balans qurilgan, chuqurligi kengligi to'g'ri bo'lgan balansli strukturada maksimal darajada mana mash holati maksimal darajada bize guruh bonusini oldik. Keyingisi esa xuddi shu struktura, xuddi shu ball, lekin oxirgi birinchi qo'llari xuddi shu ballmas, mana bitta strukturamizda bize 300 ball va 700 balldan iborat bo'lgan ikkita menejerimizdan ko'ramiz. To'g'ri, bu yerda birinchi o'sha aytganimizda 50% bor tushuntirganimizda, bu yerda hozir liderni tegida birinchi qo'llarida bo'lgan lider 9% ga yetib keldi. Bu degani, bularni shaxsiy guruhlarda hozir 1700 ball. Bular nima qilishlari kerak? Endi shunaqa bo'lib qoldi, birinchi qo'llarida tegidagi lider 6% li lider 700 ballga ishladi, yaxshi ishladi, yomon emas, katta ball olib keldi, 1700 ball yomon emas. Lekin mana birinchi liderimizni bu narsani kontrol qilib, nazorat qilib 1700 dan yana 100 ball urganlarida 1800 bo'lardilar. Bu degan 12%. Ulardan 3% ga tepaga ko'tarilardilar. To'g'ris, 3-uchinchi qo'llardagi mana men aytdim 0% dagi odam tegidan odam yozdirib, yana 100 ball urishlari kerak. Bu yangi odam, как раз bizda ровно chiqotdi, bitta startup programma yoki 2-uchinchi qo'llarda 200 ball qilishlari kerak edi. O'shanda tegidi 3% tegidi odam yana 3% bo'ladi. O'shanda struktura boydagi sal daromadlar baland bo'lardi, 12% ga chiqardi, no bu struktura sog'lom bo'lardi. Endi bu hozir biz kichkina lavozimlarda, kichkina darajalarda misollarni ko'rib chiqdik. Endi amaliy ish infolis asosida guruh bonuslarini hisoblab chiqamiz. Endi bu yerda 9% mana уже более-менее бу yerda серьёзный структура бўлди. 9% misol uchun biz bitta tegimizdagi 6% dan ham qilsak bo'ladi. I sog'lom qurib, kengligini ham o'ylab, 3ta odamni 3% dan qilib 9% ga chiqishimiz kerak. Foiz bitti, lekin strukturan tuzilmani qurishi har xil. O'shaning uchun birinchi o'rinda biz 84,240 so'm ega bo'ldik chegirmaga.
İkinci variantda bize üçte odam olup gelip, ulayan daromatli bo'lib, ularni ham rivojlantirib, bizi iki barabar, takoslab iki barabar, bizi 168 ming 480 so'mga ega bo'ldik. Bu juda ham katta farq. Lekin bu yerda tovar oborot bir xil. Hozir keyingi slaydlarimizni ko'rsatamiz. Tak. Keyingisi 12%. Xuddi shu. 12% bitta 9% bilan chiqdi. Va o'zini shu liderimizni va o'zini shaxsiy bonuslarini qilib. Va yonimizda o'ng qo'lda ko'rayotganimiz 3 ta 6% bilan chiqdi. O'shanda 758 ming bo'ldi. Uje, misol uchun bu hazil narsa emas. 168 bilan 758 mingning orasida 4 barobar, 5 barobar daromad bor. Shu 6% larni 3tasini odamga olib kelishdi. Bu yerda 9% tagida ham 3 ta bo'lishi mumkin, 3 ta foizliklar. Lekin ularni yoniga agar qurganlarida 4 758 ming bo'lmaydi, 450 ming bo'lardi. Lekin 3 barobar daromad ko'tarilardi. To'g'ri, bu yerda kengligini ham o'ylash kerak degan ma'noda. Mana bizani premyerimizni misolimizni 15% brend hamkorimizni 15% brend uzr 15% brend hamkorimizni 15% ga birinchi o'rinda mana Munisa bizda brend hamkorimizni 1800 ball bilan 12% 1800 ball bilan tepadagi liderimizni 300 ball qilgani sababli 15% ga chiqardilar. O'shaning uchun bularni daromadlari 336960 so'm bo'ldi. Lekin o'ng qo'limizdagi islomni ko'rdik. Bular 900 ball bilan chiqdilar, lekin bular 9%. To'g'ri, bular qo'llari bitta Munisa qo'llari bor, 9% lik bularni islom degan qo'llari bor. Ular pog'onalari past bo'lgani uchun va shunaqa pog'onadan 2-3 ta bo'lsa, sochim, ular 336960 so'm daromadni takrorlaydilar. Bu yerda ko'rasizmi? Ballar bir xil, 1800 bilan uzr, ballar har xil 1800 ball, 900 ball, bu 2 barobar ko'p ball, 2 barobar ko'p tovar oborot. 1800 ballga agar bizda misol uchun 6 million ketgan bo'lsa, 900 ballga bizda 3 million ketadi. Bu ham katta pul. 2 barobar bizda ko'proq xarajat qilamiz, lekin bizda olayotgan daromadimiz, bu yerda hamma olayotgan daromad bir xil. 336960, bu yerda 336960. Shuning uchun biz bitta strukturaga hamma maslahatchilarni ro'yxatdan o'tkazib, brend hamkorlarini yozdirib, ularni biz rivojlantirishimiz shart emas. Yonimizda mana mana shu 9% lik 2 ta 3 ta agar ochsa, buni biz bu yerda hozir 673 mingdan balandroq daromad olardik. I mana 15% yana bizani navoiy misolimizda 15%, ikkala o'yin 15%, bittasi 12% tegida bor odam, i 3 ta odamlar 9%. Bu yerda ham 336 ming bilan 1 millionni orasida 700 ming so'm daromad bor. 700 ming bu juda ham katta summa. Menimcha buni agar to'g'ri strukturani tuzilmasini to'g'ri o'ylab, mana shu biznes planni to'g'ri qilsak, bu narsani biz juda ham katta daromadga chiqa olamiz. I bu yerda oxirgi bizani misolimizda shu 18% dan iborat bo'lgan to'g'ri ikkita misolimizda bu yerda 1,5 million 3 barobar katta, bu yerda boy agar 168 78 ming bilan 160 ming farqi bu yerda 70 ming bo'layotgan bo'lsa 2 barobar, bu yerda 3 barobar farq, lekin 1,5 millionga biz pul yo'qotamiz. Shuning uchun mana 22% dan 3 barobar katta. Bu уже 18% ga chiqayotgan odam to'g'ri 18% ga chiqdi, yaxshi, lekin 18% ga chiqqan sababi tepadagi lider uni tagiga odam yozdirishga yordam bergan. Shuning uchun yoniga yozdirganida hamma shu unvonga chiqardi. Shu daromadga chiqardi. I shu jumladan nima bilan yakunlamoqchi edim shu qismini, bizani asosiy muvofiq faktlarimiz shundaki, biz standart stabilni, ya'ni ommaviy rekrutlab rekrutlash yo'lini qo'yishimiz kerak. Standartni kuniga 10 ta odamlarga telefon qilib, hamma bizani vazifalarimizni bajarib, kuniga aloqada bo'lib turishimiz kerak va qo'llarni bir tekisda qurishimiz kerak. Kerakli jarayonlarga vaqt sarflashimiz kerak, kontaktlarni qidirish hamda ularni o'qitishimiz juda ham zarur. Ularni taklif qilgandan keyin ularga har xil biz o'qitishlarni berishimiz shart va mustaqil yetakchilarni rivojlantirishga e'tibor qaratishimiz kerak. Ularni nima kamchiligi bor, kimdir mahsulot uchun keldi, kimdir biznes qurmoqchi, kimdir 15% ga chiqib 15% da qolmoqchi misol uchun. Ularni vaqti yo'q, asosiy ishlari bor, faqat 15% ishlashlari mumkin. O'shani biz aniqlab, ularga e'tibor qarab, yetakchilar bilan yetakchilarni rivojlantirishimiz kerak. Va oxiri rekrutlash eng samarali usullarni doimiy ravishda biz izlashimiz kerak. Hozir biz karantinda o'tirib onlayn usuli samarali bo'lyapti rekrutlash uchun. Ertaga misol uchun qanaqadir shunaqa programma chiqadi, odamlarni o'zi topib sizga podpiska qilib beradi. Misol uchun qanaqadir sharoit chiqib keladi, yangi webinar kommentlar, yangi nimadir rivojlandi. Har kuni bizda texnologiyalar o'zgaryapti. Shuning uchun qanaqa nima bo'lsa, samarali o'shani ishlatishimiz kerak, rekrutlashga tegishli.
oxirgi конечно eslatishimizni hamma webinarlarimizni hamma biz chatlarimizni doim eslatamiz. Mana mana shu 15ga 70 60 ham qo'shamiz. 15ga 70 60 bizani 3 ta asosiy biznes ko'rsatkichlarimizdan agar biz saqlab turib, biz mana shularga rioya qilsak, bizning biznesimizni rivojlanib, hammamizni juda ham katta darajalarga chiqamiz va hozir biz shu men aytgan darajalarni to'g'ri qurib 15 ga 70 60 ni to'g'ri darajada olib borib, to'g'risini aytsam, reytingni ko'rdim. Bularning ismlari Gulnora Jaborova, oltin direktor, ko'plar taniydi. Gulnora opa juda ham katta natijalar qildi-da. 15 ga 70 agar biz 15 ga 70 qiladigan bo'lsa, ularda yoki 300 yoki 400 mana shunaqa atroflarda juda ham katta-katta natijalar. Bular strukturalarni juda ham to'g'ri va sog'lom quradilar. Kengilik va chuqurlikni juda ham zo'r biznes plan qilib strukturalarni qurganlar. Shuning uchun ularga so'z beramiz. Gulnora opa, aloqadamisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bobur, yaxshimisiz? Rahmat. Assalomu alaykum, xayrli kun, aziz biznes hamkorlar. Men o'zimni tanishtiradigan bo'lsam, 34 yoshdaman. Oilaliman, bir nafar farzandim bor, oliy ma'lumotli, oliy toifali fransuz tili o'qituvchisiman. 13 yil ta'limda ishlaganman. G'izdivon maishiy xizmat kasb hunar kollejida fransuz tili fan o'qituvchisi va tillar kafedrasi rahbarlari lavozimlarida ishlab kelganman. Hozirda esa men Arifem kompaniyasida ochiq safir direktor lavozimida ishlayapman. Bobur? Ha, rahmat tanishtirganingiz uchun. Gulnor opa, men nima deb o'yladim, biz intervyu tarzida qilmasak ham bo'ladi. Bitta yengilik kiritamiz treninglarimizga. Men sizga ikkita savol beraman. Shu bilan sizga qulay tarzda o'zingizga to'g'ri kelgan ketma-ketlikda o'zingiz tajribangiz bilan bo'lishsangiz, shu menimcha ko'pligi qiziqarli bo'yotgan ikkita savolimiz sizga tegishli. Mana shu treningimizning asosida sizni, ayni sizni strukturangiz qanday qurilgan? Misol uchun vertikalni yoki gorizontalni va misol uchun gorizontalni bo'lsa nima uchun? Ikkinchi savolimiz, har bir foizda va unvonda daromad maksimal darajada olish uchun nimalar qilish kerak? Rahmat Bobur savollar uchun. Mana meni strukturam gorizontalni qurilgan. Men kompaniyaga kirib kelishi men faqat mahsulot uchun kelganman-da. Boshida mahsulotlari yoqqan, keyin shuni olib sotishga qiziqqanman. Uni masalan ichki tashqi narxlari shular menga yoqqanda, lekin struktura bo'yicha unaqa yaxshi tushuncha bo'lmagan. Keyin meni sponsorlarim hozirda top lider nomer 1 O'zbekiston, Haqberdiyev Shuhrat, Tog'ayev Oysara meni ustozlarim bo'ladilar. Ular menga o'tkazib, mamnaqa deb hamma marketing planini to'liq tushuntirganlaridan keyin men ha deganman-da, уже qiziqqanman. Chiroyli daromad keltiradigan, siz aytganga o'xshagan sog'lom struktura qilishga. Bizada hozir strukturamiz gorizontalni ikkita noshka bilan ishlaymiz, ya'ni ikkita vetkada ishlaymiz. Hozir masalan, men 7-chi katalogda sapfir direktor zvaniyasini ochdim, ya'ni уже zoltam tayyor bo'lganida men уже ikkita qo'l yana ochib ishlashni boshlagan edim. Ikkita qo'l ochib ishlashda ularda bitta qo'lini masalan men rekrutlashda yordam beraman, albatta tajribamdan kelib chiqib, ikkinchi qo'lida o'ziga yo'nalishlar beraman. Unga ham ikkita qo'l, sraz ikkita qo'l qilishni va bunda ikkita tipi bilan 3 ta katalogda 15% ga chiqa oladi inson va men mana shu joyda 7-chi katalogda ikkita direktorimni sraz chiqara oldim. Ya'ni men bularga уже 4-chi katalogda ishni boshlagan edik. 4-chi, 5, 6, 7-chi katalogda уже ular direktor zvaniyasiga chiqishdi. Men hozir ularni 7-chi katalogda ularni уже direktor zvaniyasini ochishgandan keyin menda yana 3%, 6% baza tayyorlab qo'ygandim 5-chi, 6-chi qo'llarimda. Xuddi shunaqa strukturani har bir biznes hamkorimga ular bilan bitta katalog ishlaganingizdan keyin bilasiz, u tuzmi, ya'ni sizni ключевой biznes hamkoringizmi yoki shunchaki sizga xaridor sifatida kelib nima bo'lgan, siz uni bilib olasiz baribir va mana shunga qarab e'tibor qaratasiz.
Şu joyda man hozir 5-6-chi, ya'ni ochgan qo'ylarim ular 9% ga chiqib bo'lishgan kechagi 8-chi qochoqni katalogda va hozirda ular bilan biz уже 15% planini tuzganmiz. Mani o'ylashim bo'yicha ular уже 15%dan ham oshib 18% ga chiqishadi shu 9-chi katalogda. Juda ham qiziqarli. Siz ularni 9% ga 8-chi katalog yakuni bilan chiqardingiz. Hozir ular 15-18% ga chiqishadi. Albatta. Shunaqa chiqishadi. Juda zo'r. Xo'p, Gulnora opa, men juda ham o'zim ham qiziqdim, как xodim sifatida sizning strukturangizga. Hozir bunaqada Bobur, masalan, aynan gorizontal sistemada ishlashni ko'pchilik qiyin deb o'ylaydi, lekin bu eng oson usul va eng asosiysi Oriflame kompaniyasi imkoniyatlari cheksiz, biz qanchalik ko'p mehnat qiladigan bo'lsak, shunchalik ko'p pul topishimizga ishonganimiz uchun kelganmiz. Aynan gorizontal sistemada shu narsa bor. Masalan, mana hozir mana shu situatsiyamda har 20 kundagi, ya'ni katalogdagi bonusim 10, 11, 12, 13 milliongacha chiqyapti. Men o'ylaymanki, siz aytgan sog'lom struktura shu bo'lsa kerak, chunki mana shu daromadim shu nimaga darajaga chiqqan. Hozir men kechagi 8-chi katalog yakuni bilan 12 million daromad qilganman. Bonusim chiqqan. 100% shu sog'lom strukturani misoli eng katta reytingda hisoblanadi, chunki bu pog'onada 13-15 milliongacha daromad olish va shu qisqa muddatda shu lavozimga chiqib shu daromadni olish, chunki bizni reyting bo'yicha ham qarovimiz misol uchun 15-70 boyga yetganimda taklifimizdan oshib ketib sizda natijalar juda ham katta. To'y siz shaxsiy guruhingizni to'rtta qo'lingizni juda ham katta rivojlantirib olasiz va buni nimaga yana qayta takrorlayman, bizani muxlislarimizga to shu mana mana shu sistema bo'yicha agar konsultantlar bizani birin hamkorlarimiz ishlasa, ular Gulnora aytayotganlaridagi juda ham oson tarzda ishlasa bo'ladi shu gorizontal strukturada, gorizontal tarzda. Gulnora opa, mana o'zim bitta narsasi bor, Bobur, mana men aytdim, mana gorizontal sistemada ishlashni yana bitta eng yuqori yutuqli tarafi shundaki, mana ikkita vetka qilib ishlaganingizdan keyin u masalan sizni o'sha birinchi liniyangizdagi hamkorni siz уже золотой директор zvaniyasiga chiqara olasiz bemalol. U ham sizga ikkonib, chunki u masalan ikkita qo'li bo'lgandan keyin ikkita qo'li ham o'z-o'zidan уже masalan mana hozir 5-6 qo'lim 9% mana 8-chi katalogda 9% bo'lishgan bo'lsa, hozir уже 12% ballarini qilib bo'lishdi. 15-18 ga mo'ljallangan. Ularni ikkita qo'li ham уже 9-9 dan bo'lib qolgan joyda ular shu pog'on ga chiqishyapti. Bu degani ikkita 9%lik qo'li ham o'z-o'zidan direktor bo'ladi, zvaniyasini ochadi va bular sizni tagingizdan, ya'ni siz золотой direktorni mustahkamlab qo'ygan bo'lasiz joyda. Mani o'ylashim bo'yicha Gulnora opa, hozir sizni liderlaringiz 15%ga 18%ga chiqib, ularni tagida уже 9%ga chiqayotganlar bor bo'lsa, menimcha siz bitta kitob yozishingiz kerak, qanaqa tez orada foizlarga chiqishi, chunki men boya qoyil qoldim, 9%dan bu katalogda уже yana bitta katalogda ular 18%ga chiqadi. Ikkita katalogda 18%ga chiqadi. Lekin dublitsirovaniya bormi yo'qmi keyingi savolim edi. Sizda dublitsirovaniya ham bor ekan. To'g'ri, siz berayotgan ma'lumotlarni shunaqa chiroyli va to'g'ri tushunarli berasiz, shu tegidagi odamlar xuddi shu narsani qaytaryapti. Menimcha yil oxirigacha sizda juda ham katta natijalar bo'ladi, xudo xolasa bunaqa ketishdi. Shuning uchun men yana bitta savolim bor edi, kelgan chatimizni qaraymiz, agar bizning liderlarimizda savollar bo'lsa. Mana mana shu slaydimizda bizda prezident group degan guruhimiz bor ekan. Shu guruh maqsadi qanaqa? Prezident guruhda hamma prezident bo'lishimi yoki sizni qanaqadir o'zingizni natijangizmi? Bu mana sponsorlarim Haqberdiyev, Shuhrat va Tog'ayev oysalarlarni brend gruppalari hisoblanadi. Bizani ham brendimiz mana shunaqa prezident grupp, ya'ni bu yerdagi har bir konsultant bizani orqamizdan ergashib kelgan, bizani komandamizga qo'shilgan har bir konsultant albatta prezident bo'ladi, chunki bizada уже novichok a'zo bo'ldimi, uni o'zini sistemasi bor. A'zo bo'lib 3%ga chiqqandan keyin u shkolaga o'qiydi, u o'z-o'zidan shunchaki Oriflame masalan faqat olish sotish bir narsa uchun emas, u prezident bo'la oladigan shkolaga o'qib
sekin astalik bilan pog'onalarni bosib o'tadigan har bir etapida o'zini o'quvlarini o'qib bilimlarini oshirib boradi. Zeroki bilimli konsultant, bilimli menejer, bilimli direktor stabilni barqaror komanda tuza oladi. Mana o'zi sizda dublikat bormi deganingizda men aytmoqchimanki, siz qarab ko'rishingiz mumkin, men chiqargan 4 ta direktorimman, ikkitasi uje zoltani ochishgan va ikkitasi mana shu 9-chi katalogda zolotoy direktorlik zvaniyasini ochishadi. Juda yaxshi, juda yaxshi. Men zavqlandim bu natijalardan, bu narsalarni aytganingizdan. Gulnora opa, rahmat sizga kattakon savollaringiz uchun, javoblaringiz uchun. Vaqtimiz uje kelib qolgani sababli, unda biz chatimiz ham ko'rib chiqamiz. Mana hozir ko'rib chiqqanman. Savollar qanaqadir bormi? Hurmatli muxlislarimiz, bizning hamkorlarimiz, agar savollaringiz bo'lsa, Gulnora opaga yoki menga bemalol chatda so'raveringlar. Çünkü bu treningimiz başka treninglerde kemaz. Bu aynı bizdeki kere, hamamızın nimaga bo'lganimizni, bizi daromad qilishimiz uchun, rivojlanishimiz uchun, shu sizlarga daromadli daromadni maksimal darajada olishingiz uchun, bu yerda sizlarga prime efirda mana Gulnora opa o'zlarining tajribalarini asosida maslahatli berishlari mumkin. Mana bitta savolimiz keldi Maftun opadan. Sog'lom daromad olish uchun ikkita vetkangizdan ham foyda bo'ladimi yoki ikkitadan ko'p vetka olib borish kerakmi? Menimcha bu yerda Maftun opa nazarda tutayotganlari ikkita vetka qilib, ikkita vetka bilan yetarli daromad qilsa bo'ladimi sizni sistemingiz bo'yicha yoki ikkita vetka ham yetmaydi, uje 4 ta 5 ta qilish kerak. Mana o'zingizni komfortni his etishingiz uchun. Rahmat savol uchun. Mana ikkita vetka ochganingizdan keyin sponsor birinchi vetkangizga yordam beradi albatta, baribir tajribali inson sifatida. Ikkinchi vetkasiga o'zini undab qo'yasiz, chunki unga ham motivatsiya bo'ladi sizni yordam berishingiz va ikkinchi qo'liga albatta sizdan dublikat olib, u o'z imkoniyatlarini ishga solib, sizdan motivatsiya olib ikkinchi qo'lini qiladi. Shu joyda siz ikkita qo'lni qilib borayotgan vaqtingizda 15%ga uje 3ta katalogda mana planim bo'yicha 3ta katalogda 15%ga chiqadi. 15%ga uni chiqarganingizdan keyingina siz bu yoqdan 3%, 6%lik qilib 3-chi qo'lni tayyorlab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Lekin bularning savollari bu narsani yaxshi aytdingiz. Bular savollar men tushunganimcha shu ikkita guruhni ajratgandan keyin foydasi yetarlimi, shubi siz o'zingizni komfortni o'sha oddiy holatda tutishingizni. То есть yoki ikkita vetka kammi? Mana ikkita vetka direktor zvaniya chiqqandan keyin siz zolotoy direktor unvonini ochasiz. Shu joyda bizani gorizontal sistemada ishlashda уже 3000 ball atrif, ya'ni 3-chi qo'lingizdan bemalol bo'lib kelgan bo'ladi. Bu joyda siz bemalol 9 million, 10 million daromadga chiqqan bo'lasiz. Endi tushunarli. Rahmat, Maftun opaga javob berdik. Yana bitta savolimiz keldi. Treningga konsultantlaringizni qanday jalb qilasiz? O'qishlarga kelishadimi? O'qishlarga albatta kelishadi. Mana hozir pandemiya davrida aynan Zoom ilovasi orqali bizani o'zi prezident guruhi sponsorlarimiz tarafidan haftalik aynan konsultantlar uchun, menejerlar uchun, direktorlar uchun darslar tashkil qilingan. Natijalarini ko'rib, ya'ni har bir bizga ergashib kelgan konsultantimizga biz o'z natijalarimizni, ya'ni birinchi navbatda biz aytamiz, yaqinlaringizni taklif qiling deymiz. Yaqinlaringizni taklif qilgan vaqtda ko'pchilikdan yo'q degan javob keladi. Shu joyda men ularga aytaman, siz natija ko'rsating. Natija ko'rsatish uchun men o'z natijamni ko'rsataman. Mana daromadim, menga mana bankdan keladi-ku, mana shuncha postupleniya sizga, mana shuncha bonus tushdi deb telefon SMS keladi-ku. Mana shuni men ko'rsataman-da, mana menga har 20 kunda mana bu o'tgan oydagi katalogdagi daromadim, mana bu 8-chi katalogniki, bu 7-chi katalogniki deb ko'rsatganimda, u albatta mana natijamni ko'rib, ya'ni ruhlanadi va menga albatta erishadi. Menga ergashganidan keyin men unga bizani o'zimizni guruhimizni, ya'ni prezident guruhimizni o'zini shartlari bor. Mana shu foizga chiqqandan keyin u darsga, shkolaga qatnashish kerak. Shkolaga kirgan konsultantimiz aniq 2%li pog'onaga chiqa oladigan bilimga ega bo'lib chiqadi. Demak, ularni ilhomlantirasiz, motivatsiya qilasiz. To'g'ri, yaxshi. Xo'p, bu Dil Max degan odamlarni savollariga edi. Yana bitta qiziqarli savol berdilar. Mana shu mavzuyizga, javobingizga menimcha qo'shimchalik, konsultantlarni dangasalikdan qanday chiqarasiz?
Konsultantlarını dangasalikdan çıxarış teori bu, məsələn, uxlab qalan konsultantlarımız ham bölədi. Ulaga ham məsələn, bizə psixologik dərslərimiz ham var. Mana şu psixologik dərslərimizə undəşə hərəkət qılaman, yoki alohida bağlanıb gəpləşəman. Sizdə mana şunaqa şunaqa vəziyyət etsiz, siz juda ham yaxşı getiyotgan etsiz, hazırda isə uxlayapsız. Uxlab qalgan joyunuzda sizə daromad kelyaptimi? U tərəfdən yox degan cavab bölədi. Və mən yana qaysı bir mənada katalogni, aksiyalarni tushuntirib, qo'limdan kelgancha yordam berib, deylik uni taklif qiladigan odamlar unga yo'q deydigan bo'lsa, men gaplashsam xo'p deydigan javoblar bo'ladi. Chunki baribir ham gaplashaverganingizdan keyin odamlarni xo'p deydigan fishkalarini bilib olgan bo'lasiz-da, bering, men gaplashib ko'raman bular bilan deb, ularni tanishlari bilan gaplashib, har kuni 5 ta, 10 ta desam zerikib qolishadi, 10 tani o'zim qilaman, ularga esa 5 ta o'zingizni tanishingiz bilan har kuni gaplashingda menga natijasini ayting. Siz ko'ndira olmagan insonlaringizni men o'zim gaplashib ko'ndirishim mumkin deb shunaqa motivatsiyalarni berib, psixologik darslarimizga kiritib, ya'ni daromadga undab, rekrutlashida yordam berib, men ruhlantiraman. Men hozir siz javobingizni eshitib, rahmat javobingiz uchun, Gulnor, bitta narsani tushundim. Siz bitta yo'l bilan ishni hal qilmaysiz, har xil yo'llarni qidirasiz. To'y stagar misol uchun to'g'rida yo'l yopib bo'lsa, obxod qilasiz yoki sal sabr qilib boshqa yo'llarni o'ylab topasiz. Shunaqa hal qilar ekansiz muammolarni. To'g'ri, uxlab qolgan konsultantni o'zini bilasiz, siz ishlaganingizdan keyin uni nima qilsa uyg'otish mumkin, uni nima qiziqtiradi, siz o'sha tarafdan yondashib, unga bemalol uni uyg'otish mumkin. Masalan, unga nima kerakligini siz bitta katalog ishlagansiz, ikkita katalog ishlagansiz, unga nima kerakligini bilasiz. Joyi keladi, kerak bo'lsa nima deydi? O'zimizni mahsulotlar bilan rag'batlantirib ham qo'shimcha uyg'otish mumkin. To'g'ri. Xo'p, rahmat. Bularni yana savollari bor ekan, prezentatsiyani necha foizdan o'tishni topshirasiz? Prezentatsiya o'tishni men 12 foizdan topshiraman. Ungacha men o'zim ko'proq o'tib, mayli meni 5 marta eshitsin, 10 marta eshitsin, master klasslarga qayerga, masalan, qo'yni qo'shnisi bo'ladi, qarindosh urug'i bo'ladi, tanishlari bo'ladi. Master klasslar juda ham ko'p tashkil qilamiz. Mana shu master klasslarga boraman, ishtirok etaman, ko'rsatib beraman. Hech xijolat bo'lmang, sizni vaqtingizni olyapman deb o'ylamang deyman. Chunki siz o'ssangiz, bu meni daromadimni o'sishi bo'ladi. Men qachon sizni oldingizda yuzim yorug' bo'ladi, sizni qo'lingizga men pul tutqaza olsam, meni yuzim yorug' bo'ladi. O'shaning uchun bexijolat siz chaqiring, men kelib o'tkazib beraman. 10 marta o'tkazgandan keyin balki sizni qo'lingizdan kelar desam, u yana ham o'zini erkin qo'yib, menga yaqinroq tutadida va mana shu joyda mandan kopiya olishga harakat qiladi. Yaxshi, bu juda ham yaxshi anaqa xarakteri nimasi, yaxshi tomoni to'g'ri, siz odamga ne prosta atkaz qilasiz, tushuntirasiz nimaga, chunki bu biznesiga ta'sir qilishi mumkin, chunki odam tayyormaslik bo'lishi mumkin, sahnaga yoki vebinarga chiqib, misol uchun qo'rqib gapirolmasligi mumkin, shu narsani o'shuning uchun tayyorlaysiz. To'g'ri, chunki biz ham o'zimiz shuncha bo'lib qolmaganmiz, bizani sponsorlarimizni ham haq berdik, Shuhrat va Tog'ay va Oysaralarni ham anchagina sochlarini oqartirib qo'yganmiz, shu zvaniyaga chiqqancha o'shaning uchun biz ham majbur va mas'ul, biz har bir konsultantimizni direktor pog'onasigacha o'zida ishonch bo'lsa, undagi qobiliyat va bizdagi tajriba birlashadida va biz o'z oldimizga qo'ygan maqsadga albatta erishamiz. Yaxshi, rahmat. Bularga to'liq javob berdik. Xo'p, bizani vaqtimizni 2 minut vaqtimizni qoldi. Yana ikkita savol gulgursa kerak. Mana Nilufar opa so'rayaptilar. Qisqa muddatda direktor chiqsa, bu direktor bilim tomonidan qiynalmaydimi? То есть qanchalik bilimga zor bo'ladi, qanchalik bilimga bilim kerak bo'ladi shu odamga va qanaqa bilim beriladi direktorga chiqqanidan keyin. To'g'ri savol. Faylasuf Suqrot ham o'layotgan vaqtlarda aytgan ekanlarki, men hech narsa olmadim, menga hech qanaqa bilim yo'q ekan, hech qanaqa bilimga ega bo'lmadim. Bizani bilmaganimiz ummon, bilganimiz tomchi bo'lsa, hech qachon mana shuncha narsa bildik demaymiz. Masalan, men hozir safir zvaniya ochgan bo'lsam ham, men hali o'rganaman o'zimni sponsorlarimdan. Biz hech qachon bilimni chegarasigacha borib yetmaymiz. Lekin ishlayotganimizda, amaliyot qilayotganimizda, mana institutni tugatib kelsangiz ham, siz ishlayotganingizda olgan nazariyangiz bilan dars bera olmaysiz. Bu amaliyot boshqa narsa. O'shaning uchun deylik, yaqin muddat ichida deylik, 3 ta katalogda, 4 ta katalogda direktor bo'lib chiqqan bo'lsa ham, uni tagidan direktor chiqqancha sponsor tinchimaydi. Qachon undan tinch bo'ladi? U direktor chiqarsa tinch bo'ladi.
ungacha Doğru. unga tushib ketmasligi uchun, aktivnistligi tushib qolmasligi uchun albatta sponsor undan bitta, ya'ni starshiy direktorligini ochgunicha baribir qarab turasiz. Bolangizda endi. To'g'ri. Men sizga qo'shilaman. Nilufar opaga o'zim ham qo'shimcha javobim bor. Nilufar opa, men o'ylashim bo'yicha direktor qanchalik sifatli o'rgatsa, liderga bog'liq qanchalik sifatli ma'lumot bersa, qanchalik o'zini shu liderga chiqargani tajribasini ishlatib odamni lider qilsa, direktor qilsa, u odam shunchalik kuchli bo'ladi va manimcha o'shanga yarasha kamroq qiynaladi. Oxirgi savolimiz Gulnora opa, vaqtimiz ham kelib qoldi. Shu yana Nodira M so'rayaptilar. Konsultantlar har xil bahona qilishyapti, ayniqsa hozir karantin tugasin, keyinroq qilaman mahsulotlarni. Pul ololmadim oldingi zakazdan deb shunaqa paytga qanday hal qilish mumkin? Bu juda ham yaxshi savol shekilli. Ha, to'g'ri, yaxshi savol. Hozirda 9-katalogda lekin maza qilib ishlarni boshlaganimizda skladlar ham hammani quvontiryapti va shu joyda karantinda hech kim cho'milmay qolmayapti deymiz. Hech kim yuvinmay qolmayapti deymiz. Hammada o'ziga yaracha ehtiyojlari bo'ladi. Mana shu bahona qiladigan endi qanaqa desam, masalan, bor bunaqa konsultantlar ham guruch qurmaksiz bo'lmaydi deganlarga o'xshagan bunaqa konsultantlar bo'ladi. Faqat ularga masalan, siz man liderga shu narsani aytaman, bizani mahsulotlarimiz unikalni, haqiqatda har bir muammoni hal qilib bera oladigan, biz ko'proq master klassga e'tibor qiladigan bo'lsak, borib erinmasdan u bilan borib ishlang, uni nima deydi, mijozlari bilan gaplashishingiz mumkin. Qaysidir mijozga shunchaki ko'rsatib, mana bu bunaqa gel, bu nima emas, aynan unga qo'llab ko'rsatsangiz qanaqadir bittada effekt bo'ladida. Har bir kremda ham, deylik qo'l kremda ham yo oyoq kremda ham, umuman qanaqa mahsulot bilan bo'lsa ham master klassni man joiz deb bilaman va komandamga ham aynan shu narsani to'laqonli amalga oshirishga harakat qilaman. Tushunarli. Demak, individual podxod hamma uchun. Tekshirasiz kimga nima kerakligini, chunki hamma odamlarga bir xil gap aytiladigan bo'lsa, odamlar zerikib qolishi ham mumkin. Gulnor opa, rahmat sizga kattakon. Hamma savollarga sabr qilib javob berdingiz. Juda ham javoblaringiz ham juda ham foydali bo'ldi. Xudo xolasa siz bilan yil oxirigacha yana ko'p ko'rishib, katta-katta shu prezident komandasidan yaxshi niyat qilamiz. Prezident komandasidan ham qo'shilib bizga qanaqadir treninglarni maslahatlarni berasiz. Hamma muxlislarimizga ham rahmat kattakon. Zapisni bizga liderskiy chatga tashlab beramiz qo'shilmaganlarga. Hammaga xayr, hammalarga rahmat. Rahmat, Bobur. Salomat bo'ling. Rahmat.